Juda ham yangilik, fason so'raganlar ko'p edi. Mana, yoqmasa shuni so'tib tashlaysizlar, ichi qip qizil bo'ladi, buni olib tashlaysizlar, bo'ldi. Yo turaveradi desalar, yangicha moda, qiyqiriq modalardan. Anorni qo'yib qo'yib, narxchasi ham qimmat emas, 49 000, 50 mingdan deyapmiz, 49 000 qilib beramiz объем olganlarga. Oltita, 10 ta olganlarga 50 mingdan. Mana bunulari bor, 45 mingdan. Мрамор. Shunaqasi. Mana bular 48 mingdan. Oldi toshli bo'lganligi uchun. Oldi tosh, lozimlari bor, hammasini lozimi bor, birodarlar. Narx ichida lozimi bilan. Bambuk so'raganlar uchun bambuklar 50 mingdan. Bambuk qolmadi deyarli. Mana shuning uchun 50 000. Assortiment har xil bo'lib aralashtirib jo'natib beraveramiz. 50 ta, 60 ta, xullas, объем ga. Mana klientlarga chiqib ketyapti, xudo xohlasa. Bemalol заказ turaverasizlar. Ko'ngillarni xotirjam qilinglar. Hozircha расцветка si to'rt xil, yana bor, расцветка lar chiqayotibdi. Заказ Telegramga o'tib заказ qilaverasizlar. Hammasini matosi bir xil, мрамор. Размер lar 48 dan 52 gacha, ular 48 dan 54 gacha. Qolmadi bundan, bambukdan. Buni cho'ntagi ham bor. Qolgan hech qaysisini cho'ntagi yo'q. И cho'ntaklarni ham ko'rsatib ketay, hech qaysisini cho'ntagi yo'q. Keyin qo'lini shu bo'g'mali, pasti bo'g'masiz. Telegramga o'tib заказ turaverasizlar.